bugun inshaalloh siz azizlar bilan bir hojini hajga kelib haj amallarini bajarib bo'lgandan keyin uyiga qaytguncha va undan keyingi hayoti qanaqa bo'lishi kerak nimalarni ustiga qurilishi kerakligini tafsiloti bilan inshaolloh o'rganishga harakat qilamiz shomlik buyuk ustoz nuriddin aytir rahimaulloh o'zlarini al haju val umra degan kitoblarida haj va umrani juda ham keng bayon qilganlar hanafiy mazhabidagi sunnat asosida bayon qilingan eng yaxshi kitoblardan biri shu kishi o'zlarini haj kitoblarida oxirida endi mana hoji ha hajini tugatib bo'ldi inshaalloh mana shu biz aytib o'tgandek qilsa nuqsonsiz kamchiliksiz alloh subhanahu va taoloning dargohida o'zi buyurgandek bajarilgan bo'ladi endi haj tugadi hoji qaytish uchun nima qilish kerak degan bir alohida bob ochib o'sha bobda birma bir hojini undan keyingi hayotini qanaqa bo'lishligini o'rgatib kitobga kiritganlar ustoz aytadilarki avvalo mana hajni amalini bajarib bo'lgan hoji endi u'yiga bormoqchi bo'lsa uyiga qaytmoqchi bo'lsa yutahabbuha hoji uyiga qaytishidan oldin o'zini xonadoniga o'zini uyiga o'zini qaytadigan vaqtini kunini aytib qo'yishligi u mustahab amal ularni kechasi yoki ular bexabar paytda ustilariga bostirib kirmasligi ge kerak chunki payg'ambar alayhissalotu vassalomning sunnatlari shu rasululloh alayhialotu vassalom sunnatda shunday qilib o'rgatganlar va buning hikmati ma'lum u ham bo'lsa o'sha oila a'zolari musofirni hojini kelishligiga ozgina hozirlik ko'rishsin birdan kelgan odamni ko'rib o'zlarini noqulay holatda u odamga ro'para bo'lishmasin kelgan musofir yoki hoji xonadon ahlini yomon bir holatda ular bexabarlik paytda ustiga kelib qolmasin degan ma'no bor bu borada nabiy alayhissalotu vassalomdan bir hadis keladi rasululloh alayhisalotu vassalomni o'zlari aytadilarki imom buxoriy va muslimlar rivoyat qilgan hadis bor jobir ibn abdulloh roziyallohu anhudan aytadilarki rasululloh alayhisalotu vassalo

u yerda e, eri safardagi ayollar o'ziga qaraydi sochlari to'zg'igan bo'lsa o'zini tuzatadi kiyimlariga qaraydi kelgan musofir noqulay holatda o'y ahlini ko'rmaydi deganlar payg'ambar alayhialotu vasalom endi mana shu hadis bugun ham ishlaydi bir inson o'yiga qaytmoqchi bo'lsa mana ayniqsa hoji hozir sunnatga muvofiq o'yiga qaytmoqchi bo'lsa o'yiga qachon borishiniyu nechida borishliginiyu buni soatini muddati mana hozir ijtimoiy tarmoqlar serob bildirib qo'ysa inshaalloh yaxshi bo'ladi barakot bo'ladi sunnatga amal qilgan bo'ladi endi hammasi bo'ldi inshaalloh o'zini shahariga yaqinlashdi o'zini diyoriga masalan bizni samolyotlarimiz yo toshkentga yo namanganga yo qarshiga yo nukusga borib qo'ndi endi shu borib o'zimizni shaharlarimiz ko'zimizga ko'rinishni boshlaganda وندبز اي تمسكي فا يغمر عليه الصلاه والسلام دعا لربار ودعا انا اني اسالك من خير هذا البلد وخير ما جمعت بها واعوذ بك من شرها وشر ما جمعت فيها اللهم ارزقنا حياها واعيذنا من وباها وحببنا الى اهلها وحبب صالحي اهلها الينا مع نصيحه الله بس ما نشوش endi mana shu shahrimizni yaxshiliklarini sendan so'raymiz u yerda o'zing to'plab jamlab qo'ygan yaxshiliklarni barchasini sendan so'raymiz bizni u shahardagi yomonlikdan u yerda jamlab qo'ygan yomonliklardan panoh berishingni so'raymiz ey Alloh. bizni bu yerni barakotlaridan o'zing rizqlantir va bizni u yerni yomonliklaridan o'zing panoh bergin va bizni shahrimiz ahliga mahbub qil va bu yerdagi solihlarni bizga mahbub qilgin deb duo qilishligi sunnatga muvofiq bo'ladi musofir odam o'zini shahariga kirganda agar imkoniyati bo'lsa bu sunnatda bor imkoniyat bo'ldi mana shaharga borib qo'ndi makruh vaqt emas birinchi masjidga qo'nib masjidda ikki rakat namoz o'qisa bu payg'ambar alayhissalotu vassalomning aynan qilganlari bo'ladi imom buxoriy va muslimlar o'zlarini sahihlarida keltiradilar kabu malik roziyallohu anhu aytadilarki payg'ambar alayhissalotu vassalom agar biror bir safardan kelsalar kunduzi kelardilar kechasi qorong'ida kelmasdilar kelishlari bilanoq masjidga kirib u yerda ikki rakat namoz o'qib biroz o'tirib keyin uylariga kirib ketardilar deganlar imkoniyati bo'lsa hozir ham kimdir shu narsani qila olsa afzal bo'ladi yo'lda masjidga kirib ikki rakat namoz o'qib ketish o'zini diyoriga borgandan keyin hozir ko'pincha odamlar mana shu sunnatga amal qilmay qo'ygan kimlardir shuni amal qilsa inshaalloh sunnatga amal qilganlik barakoti uning hayotida bo'ladi o'sha shahardagi sunnatga bajarganligi tufayli alloh taolo o'sha shaharga sunnatning barakotini boshqalar qilmasa ham shu qilganlarning qilganligi tufayli barakotlarni alloh taolo yog'diradi deganlar endi uyiga kelgandan keyin uyiga kelganda birinchi qiladigan narsasi payg'ambar alayhialotu vassalom aytganlar biringiz safardan kelsa uyiga qaytsa aytadigan duosini aytganlar ikki xil suratda bor ayibuna sajidun bu bittasi ikkinchisi La tavbani robbina avbandegan duoni qilsa inshoolloh sunnatga muvofiq bo'ladi deganlar biz qaytdik robbimizga tavba qilgan holatda qaytdik robbimizga hamd aytgan holda qaytdik robbimizga sajda qilgan holda qaytdik degan ma'nodagi duoni qilsa rasulullohni o'rgatganlaridek bo'ladi endi bu hoji mana shu shaklda uyiga yetib bordi hoji uyiga shahariga yetib borganda uni u oila ahli xursandchilik bilan kutib oladi endi i yani bizni diyorimizda hajdan qaytgan odamni xursandchilik bilan kutib olinmaydigan biror bir xonadon bo'lmasa kerak o'sha şey sunnat shu nabiy alayhisalotu vassalom sunnatlari hoji kelganda hojini butun oila ahli xursandchilik bilan e kutib olishligi bu sunnatga muvofiq bo'ladi